Inson salomatligi. Bu bizga berilgan bir omonat aslida. Bu omonatni asrab avaylashimizda ko'makdosh bo'lishni shifokorlar o'z zimmasiga olishgan. Bu sohaning ayrim o'z kasbiga noloyiq bo'lgan vakillari jamoatchilik tomonidan ko'p marta tanqid qilingan. Biroq so'nggi vaqtlarda shifokorlarga bo'layotgan tajovuzlar xolu quruq baravar yonayotganini ko'rsatmoqda. Xabaringiz bor. Bir necha kun muqaddam Sirdaryo viloyati Guliston shahrida reanimatsiya shifokorlariga pichoq bilan jarohat yetkazildi. Jabrlanuvchilarga hayot uchun xavfli jarohat yetmagan va ularga tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Lekin masalaning jiddiy tarafi bu emas aslida. Bu jamiyatda avj olayotgan yangi xavfni ko'rsatib berdi. Ijodiy guruhimiz bilan ushbu holatni yaqindan o'rganish maqsadida Guliston shahrida bo'ldik. Dastavval jiddiyroq jarohat olgan Guliston shahri ko'z kasalliklari shifoxonasida davolanib yotgan Abdurasul Bo'ronovdan hol so'rab u bilan suhbatda bo'ldik. Oxirgi vaqtlarda mana shu shifokorlarga nisbatan odamlarning bu tajovuzkorona harakati bu ma'naviyatsizlik deb o'ylayman. Chunki hayotda shunday kasalliklar borku, yaxshi holatlar bilan tugamaydi. Bu tabiat, masalan, fanda ham mana shunaqa isbotlangan narsa. Insonlar, shifokorlar ham ularning o'zining kerakli hamma malakali tibbiy yordamlarini ko'rsatadi, lekin shunga qaramasdan kasallik o'z hukmini ko'rsatadi. Bolaning o'limini aytgandan keyin vrachga pichoq bilan hamla qilib birdaniga tashlandi ota-ona. Lekin shifokor chap berib qolgandan keyin qo'li pichoq yedi, qon ketdi. Shu vaqt men unga yordamga shoshildim, Aliyevga. U orqaga emas, boyaga Aliyevga borib qaytarayin. Shu shifokorni qurbon qilib qo'ymasin, boshqalarni so'yib qo'ymasin deb borib, shularga borib qarshilik ko'rsatib, shu bilan qo'lini ushlab olib, o'zim oldida qolib ketib, 5 minutlar davomida u bilan olishdim. 5 minut olishim davomida u shunday kuch bilan Aliyev bo'lib bir chap berib Aliyev qilib oldim, o'tkazib yubordim shu zarbasini. Bo'lmasa meni shu yerda u yo qornimga yo ko'kragimga urib zarba berib meni nobud qilib bo'lgan bo'lish ehtimoli bo'lardi. Lekin men sizlar bilan hozir bu yerda gaplashib o'tira olmas edim bunaqa vaqtda. Ayol kishi davolagan u qizchani. 2 kun davolagan, boshqa bo'lgan. Endi kasallik yaxshi bo'lmagan. Bola sastayan og'irlashib qolgan. U shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markaz Sirdaryo filialining pediatriya bo'limida davolagan 2 kun. Yaxshi bo'lmagan, sastayanasi og'irlashib qolgan. Keyin shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markaz Sirdaryo viloyat filialining reanimatsiya bo'limiga o'tgan. 2-3 soat davomida u yerda reanimatsiya qilingan bola. Reanimatsiya qilinishiga nisbatan bola yaxshi bo'lmaganda boya nobud bo'lgan. Men viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazining reanimatsiya bo'limi shifokoriman. Boshqa bansa bu. Lekin remont bo'layotganligi sababli ikkita bansa bitta yerda turibdi. Yonma-yon bitta joyda ishlayapmiz. Men boshqa bansa ishlayman. U kasalga boshqaga aloqam yo'q. Mana qoshda mana shu yerdan 3 sm chishiramadagi bordi, kesik bor 3 sm. Ekspertizaga olib borishdi, meni o'lchadi. Kesilgan joy 3 sm yo'q, mana shu yerda. Keyin mana yerda ikkita aligich bor. Jarohatlanib yeganman shekilli. Endi keyin bilyapman, shu qizigida bilmayapman. Shuna buni ikkita joy udar bo'lgan. Masalan, biror insonni biologik o'lim holati bo'lsa, ikki soatdan keyin patanatomiyaga beriladi, tekshirishga beriladi. Ikki soatdan keyin tekshirishga beriladi. U tekshirishdan keyin ota-onaga beriladi. Lekin bu bo'lib o'tgan voqea, men bu yerda kelib yotibman mana birinchi kun. Endi o'zim keldimda mana shu yerda mayli, u ota-onani ham qisman tushundim. Tabiiy ravishda masalan shunaqa bo'ldi. U ham meni jahl ustida qildi. Yigitchilik, men shunaqa bo'lib tasodif bo'ldi, ajrashmoqchi bo'ldim. Lekin shunaqa shikast oldim. Ancha hol yo'qotib, ancha mazam yo'q edi. Endi o'zim naturalligini baholagandirman, o'zimcha tiktirsa bir kun, 2 kunda ketaman degan niyatda edim. Lekin bu yerga kelgandan keyin mana bir sutkadan keyin bu internetga chiqib ketdi. Rasmim chiqdi. Bu yerda na men uxladim 2 kun, na bir ovqat yedim, na boshqa bo'ldim. Boyagi dardim 11 dardga 10 dard qo'shildi-da. Bizlar mana kuniga masalan uyga boramiz, ishlab boramiz, yoki bo'lmasa bir oy davomida ishlaymizda o'zimizni, oiligimizni masalan oilaga olib boramiz. Lekin shu oylikning tagida juda katta zahmatlar yotibdi-da.
Bir necha xil kasallar yotadi, bir necha xil. Kuniga qancha ota-ona bilan murojaat va ota-ona, har xil insonlar keladi. Oddiy kasallikni bizlar tushuntiramiz. Insonlar lekin tushunishni nimagadir xohlamaydi. Meditsinadan, shifokorlardan juda ko'p narsani talab qiladi. Shifokor hech qachon sehrgar emas. Shifokor o'z nomi shifokor. Oxirgi sostaynada olib keladi. Faqat doktordan talab qiladi. Yaxshi bo'ladi degan kasalliklar bor. Yaxshi bo'lmaydigan kasalliklar bor. 96 yildan beri ishlayman meditsina sohasida. Undan keyin 2000 yildan beri mana shu bitta joyda reanimatsiyada ishlayman. Men 19 yil bo'ldi, sarkam 20 yil bo'ladi. Lekin o'zimiz biz qilmagan ishlar, hatto shunaqa vaqtlar bo'lganki, shifokorlar paxta vaqti yo'q edi. 7 kunlab uy qolib ketib ishlagan kunlarim bo'lgan. Onam telefon yo'q edi u vaqtlar. Men o'zim qishloqda turaman. Bolam nimaga borib uyga bormayapsan deb shuncha kelganda qanchadir mehnatlar qilganmiz. Yaralangan shifokor bilan gaplashganimizda yetkazilgan jarohatdan emas, u haqidagi xabarlar tarqab ketganligi ko'proq qiynayotganini bir necha marta qaytarib o'tdi. Hamma menga nisbatan salbiy munosabatda. Hamma aytayapti, qarindosh urug'lar hammasi mana shu 4 yosh bolani noto'g'ri lichinyoqib o'ldirib qo'yibdi. Keyin mana pichoqlab tashlabdi. Mana ahvoli. Xalqni men ayblamayman. Bu yerda men mana shu chiqayotgan informatsiya bergan odamni ayblayman. Chunki shunaqa informatsiya to'g'ri aytyapti ular. Informatsiyani ham to'g'ri aytyapti. O'qib ko'rsangiz, mana o'zingiz mazmunni o'zingiz aytdingiz-chi, o'qiganingiz shunaqa xalq to'g'ri aytyapti. Men xalqdan xafa emasman. Vazirlikka ham kimdir berganki informatsiyani. Uni ham kelmadi. Bo'pti, xo'p. Yana bir ikkinchi zarba, ruhiy zarba oldim. Lekin men qani hech kim kelib menga alik qilmayapti-ku. Yes, mana shunaqa bo'lib qolding, aligi deb. Endi to'g'ri, vazirlikdan so'radi. Sog'liq saqlash vaziri Shodman Alisher Qayumovich meni shu qanday tibbiy yordam olayotganligim, nima kamchiliklar borligi, hamma nazoratida, olingizning g'amxo'rligida bo'ldim. Rahmat shu insonga. Ruhimni ko'tardi, dalda berdi. O'zim mas'ul bo'lib davolab olib qilganimga bunaqa hech qanaqa tajovuzkorlik bo'lmagan o'zimga. Bu safar ham o'zimga nisbatan tajovuzkorlik bo'lgan yo'q. Lekin men mana shunaqa tajovuzkorlikka chidab tura olmay qo'shildim. Men ham eshigimni yopib yo boshqa tomon qarab ketib yorsam bo'lardi. Bunaqa variantlar bor edi. O'zim so'rib imminni shu oldini olish, ajratishga chidab tura olmadim o'zim vijdonim bilan. Ha, u yerda hammamiz ketib qolsak, u yerda hamshiralar bor. Sanitarkalarimiz bor, qarovchi onalar bor. U ayollarimizning hammasiga tashlab ketib qola olmaymiz-ku, bo'limni bo'sh tashlab keta olmaymiz-ku. Bizlar yigit kishimiz, shifokormiz, o'zimizning shanimiz bor, orimiz bor. Shifokor lekin har bir insonga, har bir odamga tushunib berishga vaqti yo'q insonning. Bitta kerak bo'lsa bitta bemordan bir og'ir bemorga bir necha odam otasi kelishi mumkin, enasi kelishi mumkin. Boshqa bir yaqin qarindosh kelishi mumkin. Ularga tushuntiradi, boshqa bo'ladi. Hammasiga ham vaqt yetmay qolishi mumkin. Menga aytib berishdi mana shu voqea, mana shu bo'lib o'tgan voqeaga nisbatan munosabati. Abdurasil qochishni eplolmadi, qocholmadi boyagi tajovuzdan deb. Nega endi bizlar shu jamiyatga kelib qoldikmi? Hammamiz biron bir xavf paydo bo'lsa hammamiz qochib qolish. Bu qanaqa zamon? Bu yerda bizning ayollarimiz bor, hamshiralarimiz bor, sanitarkalarimiz bor, bemorning ota-onalar bor. Hammasini tashlab qochib ketavermaymiz. Bu har bir berilgan fikrlar ham o'z o'rnida bo'lishi kerak. Bemorlarning juda ko'p murojaat qilishi, og'ir bemorlarning ko'pligi sababli bemor hamma vaqt ham hamma ota-onalarga lekin ba'zi vaqtlarda vaqt sharoit taqozosi bilan bir xil munosabatda bo'lmay qoladi. Ko'proq shifokorning fikri haligisi nuqtai nazari shu og'ir bemorni yaxshi qilishga, og'ir bemorni barham qilishga yo'naltirilgan bo'ladi-da. Ko'proq eng og'ir kasalga, o'tkir kasalliklar tezkor operativ davo muolaja berishga harakat qilamiz-da. Ba'zi insonlar keyin bizlardan xafa bo'lib qolishi mumkin. Menga shifokor ko'proq e'tibor bermadi. Menga kamroq, lekin shifokor nazarida 10 ta kasal bo'lsa, 10 ta kasal kompyuterda turadi. Jarohat olgan shifokorning sog'lig'i haqida hozirda uni davolayotgan shifokori, shifoxonaning mikrojarrohlik bo'limi mudiri Komiljon Xoliyigitovdan so'radik. Bemor kelgan vaqtda og'ir holatda shifoxonaga yetib kelindi. Peshona sohasiga kesilgan, chopilgan jarohat bilan kelishgandi. Kelgan kelishi bilan darhol birinchi yordam ko'rsatildi, qon to'xtatilib, operatsiya jarayoniga tayyorgarlik boshlandi. Operatsiya jarayonida reviziya o'tkazilib,
tekshirilganda ko'z olmasining konnektivasi orqali kiritilib, ko'z olmasi butunligi aniqlandi. Bu bemorning baxtiga ko'zi butunligi aniqlandi. Tepa qosh sohasini kuzatganimizda tomirlar kesilib ketgan, yo'q to'qmalari, orbita yo'q to'qmalari chiqib turgani aniqlandi. Fasciyalar aro choklar qo'yilib, yaxshi holatga keltirib qo'yildi. Hozirgi kunda bemorning ahvoli yaxshi, ko'z olmasi butun. Revizya qilgan joylarimizda ko'z olmas konnektivasida choklar turibdi. Qosh sohasida ham kosmetik choklar qo'yilgan. Ko'ruv faoliyati ham yaxshi. Qoshlarni, qovoqlarni harakatlari ham yaxshi. Nerv tolalariga jiddiy zarar yetmagan. Endi holat kelib chiqishida bevosita ishtirok etgan ikkinchi jabrlanuvchi Ro'zimov Asqar bilan suhbatlashish va voqea sodir bo'lgan joyni o'z ko'zimiz bilan ko'rish uchun Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Sirdaryo viloyat filialining vaqtinchalik foydalanilayotgan binosiga yo'l oldik. Bizga ushbu jabrlanuvchi shifokor holatni batafsil tushuntirib berdi. Bemorning ota-onasi farzandining vafoti yomon ta'sir qilgani, ko'chaga chiqib kelganidan so'ng pichoq bilan tajovuz qilgan holatni ko'rsatib berdi. Ushbu holat yuzasidan ish olib borayotgan tergovchi Guliston shahar ichki ishlar organlarini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi katta tergovchisi Abbos Hazratqulov bilan qo'ng'iroqlashdik. Bu ish bo'yicha tergovga qadar tekshirish ishlari olib borilmoqda. Natijasi bo'yicha yakuniy xulosa beriladi. Tan jarohati yetkazilgani bo'yicha xabar kelgani tufayli 2019 yil 10-iyul kuni soat 14:35 da joyiga borib o'rgandik. Holat bo'yicha ko'zdan kechirish o'tkazdik. Shifokorlarning tan jarohati bo'yicha tibbiy ekspertiza tayinlaganmiz. Ekspertiza xulosasiga qarab yakuniy qaror qabul qilamiz, deydi tergovchi. Har qanday jamiyatni shifokorlik kasb egalarisiz tasavvur etib bo'lmaydi. Sog'lig'imizda biror muammo bo'lsa, aynan shu soha vakillari asqotadi. Shu sababli bu kasb egalari kasbiga vijdonan yondashishi, biz esa ularning bu fidoiliklarini yetarlicha qadrlashimiz to'g'ri bo'ladi. No.